Sovuq xumlar ham tushib qoldi mana. Issiq suvga bo'lgan talab ancha kuchaymoqda. Bizada sizlar uchun yangi yechim bor. Sizlar uchun yaxshi смеситель lardan, qisqa o'zi qizdirib beradigan нагреватель смеситель lardan olib kelib qo'yganmiz. Bu смеситель imiz 220 voltda ishlaydi. Muzdek suvlarni tezda qizdirib beradi. Mini Ariston hisobida ishlaydi. Ancha qulay. Uzoqdan suv kelishini kutib o'tirmaysizlarda, shundoq прямо ulab qo'yasizlar. Tezda o'zi birpasda issiq qilib chiqarib beradi. Bizada buni ikki xil ko'rinishi bor. Xo'p, bu раковина uchun hisoblanadi. Bu yoqda o'zini termostati bor, gradusini ko'rsatib turadi. Bu yoqda регулировка qilsangiz bo'ladi, issiq suv, sovuq suv. Keyingi varianti bizada bu oshxona uchun mo'ljallangan hisoblanadi. Buni tepasi prujinali, bemalol ayollarimiz o'ngga chapga qiyshaytirib idish yuvishda bemalol qulaylik sifatida ishlatishsa bo'ladi. Sizlarga ham, akalar, shu va shunga o'xshash смеситель lar kerak bo'lsa, bemalol Vadamen do'konimizdan kelib xarid qilishinglar mumkin. Оптом va donaga chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bizning manzil: O'rikzor, Стройгород, 2-blok, 35-do'kon. Yoki 12 ta viloyatga yetkazib berish xizmatimiz mavjud. Biz bilan bog'lanish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.